Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Farg'onada metan yo'qligi sabab avtobuslar qatnamagan. AQShda kuchli qor bo'roni natijasida milliondan ortiq uy elektrsiz qoldi, minglab reyslar bekor qilindi. Vladimir Putin Ukrainadagi vaziyatdan obro' bilan chiqish yo'lini qidirmoqda. AQShning gigant kemasi Yaqin Sharqqa yetib bordi. Erkaklar hayoti uchun muhim funksiyalarni qo'llab-quvvatlovchi vulkan mahsuloti prostata adenomasi, prostatit hamda jinsiy muammolarda sizga eng ishonchli yordamchi bo'ladi. Yaqinlikda hissiy va kuch uyg'unligini oshiradi. Mahsulot 5-7 kun ichida o'z ta'sirini ko'rsatishi bilan bemorlar ishonchni oqlagan. Muammolaringizga yechim sizga yanada yaqin. Vulkan salomatlik manbai. Vladimir Putin Ukrainadagi vaziyatdan obro' bilan chiqish yo'lini qidirmoqda. Trampning sobiq vakili Kit Kelli. Uning ta'kidlashicha, Putin bu urushda g'alaba qozona olmasligini tushunib bo'ldi. Farg'onada metan yo'qligi sabab avtobuslar qatnamagan. Metan zapravkalar yopiq bo'lgani uchun Farg'ona shahridagi yo'nalishli avtobuslar ishga chiqmagan. Transport vazirligiga ko'ra, avtobuslar metan gaz to'ldira olmagani sabab qatnov to'xtagan. Qatnov qachon tiklanishi hali ma'lum qilinmadi. Eslatib o'tiladi, 20-yanvardan O'zbekistonda metan zapravkalar faoliyatiga vaqtincha cheklov kiritilgan. AQShda kuchli qor bo'roni natijasida milliondan ortiq uy elektrsiz qoldi, minglab reyslar bekor qilindi. Qo'shma Shtatlarning katta hududlariga keng ko'lamli qishki bo'ron yopirilib, muzli yomg'ir, ho'l qor va kuchli sovuq sababli transport qatnovi izdan chiqdi. AQSh Milliy havo xizmati ma'lumotiga ko'ra, xavfli ob-havo sharoitlari kamida 26-yanvargacha davom etadi. Daraxtlar va elektr uzatish tarmoqlarining muzlashi oqibatida mamlakatning janubi-sharqiy shtatlarida 1 millionga yaqin uy-joy va korxona elektr ta'minotisiz qoldi. Eng ko'p uzilishlar Tennesi, Luiziana, Missisipi va boshqa shtatlarda qayd etilgan. Rasmiylarga ko'ra, elektr energiyasini to'liq tiklash bir necha hafta vaqt olishi mumkin. Sinoptiklar kuchli qor yog'ishi va katastrofik darajadagi muzlash xavfi haqida ogohlantirmoqda. AQSh prezidenti Donald Tramp o'nlab shtatlarda favqulodda holat rejimini joriy etishni ma'qulladi. Ichki xavfsizlik vaziri Kristi Noyimning bildirishicha, xavf zonalariga oldindan maxsus texnika, mutaxassislar va qidiruv-qutqaruv guruhlari yuborilgan. Bo'ron aviatsiya qatnoviga ham jiddiy ta'sir ko'rsatdi. FlightAware xizmati ma'lumotlariga ko'ra, yakshanba kuni qariyb 11 mingta reys bekor qilingan, 14 mingdan ortiq reys kechiktirilgan. Eng murakkab vaziyat Filadelfiya, Washington, Nyu-York va Nyu-Jersi aeroportlarida kuzatilmoqda. Shuningdek, ekstremal sovuq sabab Luiziana va Nyu-York shtatlarida sovuq urushi bilan bog'liq o'lim holatlari qayd etilgani ma'lum qilindi. Rasmiylar aholiga zarur bo'lmagan safarlardan voz kechish va xavfsizlik choralariga qat'iy rioya qilishni tavsiya qilmoqda. AQShning gigant kemasi Yaqin Sharqqa yetib bordi. AQSh harbiy dengiz kuchlarining Abraham Lincoln aviatsiya tashuvchi kemasi Erondagi mojarolar sabab Yaqin Sharqqa yetib bordi. Ma'lum qilinishicha, AQSh harbiy dengiz kuchlariga qarashli Abraham Lincoln aviatsiya tashuvchi kemasi Eron bilan ehtimoliy qarama-qarshilikka tayyorgarlik doirasida Yaqin Sharqqa kelgan. Ya'ni Eronda agar yana mojarolar avj olsa yoki Tramp qaror chiqarsa, harbiylar Eronga yopirilib kirib namoyishchilarga yordam berishi mumkin. Shuningdek, yaqin kunlarda mintaqa yaqinida Z raketa qarshi mudofaa tizimi batareyasi paydo bo'lishi kutilmoqda. Telekanal mintaqadagi keskinlik oshib borayotganiga e'tibor qaratgan. Qayd etilishicha, AQSh allaqachon Yaqin Sharq va O'rta Yer dengizidagi strategik nuqtalarga o'z kuchlarini joylashtirgan. Tramp Afg'onistondagi NATO askarlari haqidagi so'zlari uchun uzr so'rashi kerak. Germaniya mudofaa vaziri. Germaniya mudofaa vaziri Boris Pistorius AQSh prezidentining Afg'onistondagi NATO missiyalarida qatnashgan boshqa davlatlar harbiylarini front chizig'ida chetda turgani haqidagi iddaosini tanqid qildi va Trampni halok bo'lgan askarlar oilalaridan uzr so'rashga chaqirdi. Pistoriusning ta'kidlashicha, prezidentning so'zlari odobsizlik va hurmatsizlik bo'lib, uzr so'rash odob va hurmat belgisi bo'ladi. Vazir Art telekanaliga bergan intervyu ushbu masalani Pentagon rahbari Pit Hegseth bilan ilk uchrashuvdayoq muhokama qilish niyatida ekanini bildirdi. Avvalroq Germaniya mudofaa vaziri Bild nashri bilan suhbatda nemis harbiylari Afg'onistonda jami 19 yil davomida xizmat qilgan va Germaniya NATO missiyasi doirasida juda katta badal to'laganini eslatib o'tgan edi. Afg'onistonda Germaniyaning 59 nafar askari va 3 nafar politsiyachisi janglarda hujumlar oqibatida va baxtsiz hodisalar tufayli halok bo'lgan. Ko'plab yaralangan harbiylar hanuzgacha olgan jarohatlaridan ham ruhiy ham jismoniy aziyat chekmoqda. Bu ularning oilalariga ham taalluqli bo'lib, ular bu og'riqni umr bo'yi ko'tarib yashashadi, degan Pistorius.
Odilxon qori Yunusxon o'g'li sud zalida hibsga olindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Namangan viloyati Pop tuman sudida Odilxon qori Yunusxon o'g'liga oid jinoyat ishi bo'yicha sud jarayoni boshlandi. Ma'lum qilinishicha, bir hafta oldin sud zalida qamoqqa olingan Odiljon Ismoilovga nisbatan Jinoyat kodeksining 160-moddasining 3-qismi bo'yicha yirik miqdorda o'zlashtirish yoki rastrata qilish, ya'ni ishonib topshirilgan mol-mulkni talon-taroj qilish, 179-modda bilan soxta tadbirkorlik, 189-moddaning 1-qismi bilan savdo yoki xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish, 209-moddaning 2-qismi bilan mansab soxtakorligi, ya'ni xizmat mavqeidan foydalanib rasmiy hujjatlarga yolg'on ma'lumot kiritish ayblari qo'yilgan. Bundan tashqari unga 227-moddaning 2-qismi hamda 228-moddaning 2 va 3-qismlari bo'yicha hujjatlar, shtamplar, muhrlar va blanklarni tayyorlash, qalbakilash, sotish yoki ulardan foydalanish, shu jumladan aksiz markazlari va boshqa davlat belgilarini noqonuniy qo'llash bilan bog'liq ayblovlari ham qo'yilgan. Ma'lumot o'rnida Odil qori Yunusxon o'g'li Toshkentdagi Shayx Zayniddin, Ko'kcha masjidi, Firdavs masjidi va Xo'ja Alambador Kamolon masjidida imom xatiblik qilgan. Shuningdek, u bir muddat vaqf fondi rahbariyatida ishlagan. Eron dronlari AQShning USS Abraham Lincoln aviatashuvchisiga tahdid solmoqda. Amerikalik rasmiyning ma'lum qilishicha, AQSh zarba guruhi hozircha Kantkem mas'uliyat zonasiga kirmagan va Eronga hujumlarga tayyor emas. Makron va Ryuttening Trampga ishonchi qolmadi. AQSh prezidenti Donald Trampning Fransiya prezidenti Emmanuel Makron va NATO bosh kotibi Mark Ryutte bilan yozishmalarini ommaga e'lon qilishi Yevropa siyosatchilarida shok holatni keltirib chiqardi va Vashingtonga bo'lgan ishonchni jiddiy ravishda susaytirdi. Bu haqda Politico nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, Trump Truth Social ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida Makron va Ryuttedan kelgan xabarlar skrinshotlarini joylagan. Ushbu yozishmalarda Fransiya prezidenti Rossiya ishtirokida G7 uchrashuvini o'tkazishni taklif qilgan. NATO bosh kotibi Mark Ryutte esa AQSh prezidentining tashqi siyosiy yo'nalishini ijobiy baholagan. Politiconing yozishicha, ushbu yozishmalar e'lon qilinishi Yevropa siyosatchilarini Trampning Grenlandiya masalasida Yevropa davlatlariga nisbatan qilgan bosim va tahdidlaridan ham ko'ra ko'proq hayratga solgan. AQSh prezidenti keyinchalik Grenlandiya bo'yicha bu talablardan voz kechgan edi. Nashr bilan suhbatda ismi oshkor etilmagan yevropalik diplomat Trampning bu harakatlarini nomaqbul deb atab, endilikda yetakchilar orasida muloqot messenjerlar orqali olib borilishidan voz kechilishini ta'kidlagan. Uning aytishicha, bundan buyon rahbarlar o'rtasida barcha yozma muloqotlar byurokratik tuzilmalar orqali amalga oshiriladi. Yevropa diplomatlari va rasmiylari Yevropa ittifoqi yetakchilari bilan Tramp o'rtasidagi ishonchning yo'qolishi jiddiy oqibatlarga olib kelishidan xavotirlanmoqda. Nashr manbalaridan birining ta'kidlashicha, Trampning Grenlandiya ustidan kuch bilan nazorat o'rnatish haqidagi tahdidlari NATOni reanimatsiyaga tushirib qo'ygan. Yana bir manba esa ishonch yo'qolganidan keyin uni tiklash deyarli imkonsiz ekanini va global siyosiy vaziyat tubdan o'zgarganini qayd etgan. Na Rossiya, na AQSh Yevropa bilan hech narsani muhokama qilmaydi. Peskov. Kreml matbuot kotibi Rossiya bir telekanali jurnalisti Zarubinga intervyu berdi. Yevropa siyosatchilarining degeneratsiyasi kuzatilmoqda. Ular noprofessionallardir. Rossiya harbiylari Grenlandiyada Oltin gumbaz raketaga qarshi mudofaa tizimini o'rnatish haqida rejalarini diqqat bilan tahlil qiladi. Yevropa energetikada Rossiyaga xayoliy qaramlikdan qutulib, AQShga qaram bo'lib qoldi. Tramp bilan nizo tufayli Kanadani katta muammolar kutmoqda.